Bir o'rtog'im aytadi: "Qora aka, esingizda bo'lsa, onamni janozalarini billa o'qidingiz, chil yosinlarni billa qilib berdingiz, fatahalarni billa o'tkazdik. Hech kimga aytmagan bir gapni aytaymi?" "Ha, ayting." Onam vafot etyaptilar. U hech kim onasini vafot etishini xohlamas ekanda. U doktorni olib keldim, bu doktorni olib keldim, u professor, bu professor, oxiri bitta professorni olib keldimda, deydi. Tomirlarni ushlab, давления larni ko'rib, ko'zlarini ko'rib, "Tashqariga yuring", debdi. Tashqariga chiqqanda, "Hoji aka", debdi. "Ha", desa, "Hamma narsani mazasi borda, taomni mazasi bor, mevani mazasi bor, xuddi shu singari uyni ham mazasi bor, hovlini. Hovlini mazasi ota ona bo'ladi. Mani ota onam o'tib ketishgan, hovlimni mazasi yo'q. To'y qilib ham, marosim qilib ham mazani bilmayman. Agar onangiz g'animat ekanlar, gapga solib turinglar, uyquda ketib qoladilar. Mazani keyin siz ham topolmay qolasiz", deb tushuncha beruvdi. Kirib akam, opam, ukam, jiyan, hammaga tushuntirdim. Savol beryapmiz, savol beryapmiz, gapga solyapmiz. 2 soatda gap ham tugasa deydi. Bir mahal uyquga ketyaptilar, ko'zlarini yumyaptilar, iyak tortishni boshladilar-u, oyoqlarini ushlasam, tizzalarigacha muzlab bo'pti-da, deydi. Oyoqlarini qimillatsam, ko'zlarini ochdi. Aya, ha, o'g'lim, bir narsa so'rasam maylimi? Ha, so'rang. Endi qo'limdan kelmaydi. Har bir gapda so'rasam, qo'limdan kelsa deydigan onam oxirgi vaqti ekanlarda, "O'g'lim, endi qo'limdan kelmaydi. Qo'lingizdan keladigan narsani so'raymanda, onam." Mayli, bo'lmasam orzuyingiz, armoningiz bormi, debdi-da. Ko'zlarini chirt yumib oldilar, deydi. Qarang, ko'zlarini chirt yumib oldilar. Oyoqlarini qimillatib, aya, ha, o'g'lim, armoningiz bormi, orzuyingiz bormi desam, ko'zingizni yumib oldingiz. Ayting, o'sha armon, o'sha orzu nima? Qilaman. Qilalasizmi? Qilaman, qilaman. Ko'zlaridan yosh oqdi, ro'molcha durra ho'l bo'lib ketdi, deydi. Aya, armoningiz bormi, orzuyingiz bormi desam, ko'zingizni yumib oldingiz. Orzuyingiz, armoningiz bormi desam, ko'zingizdan yosh oqyapti. Nima o'sha orzu, armon, ayting desam.